Mana xudo xolasa bizlar bitta polizni jang qila oldik. Yana brat va bilan mana xudo xolasa yo'lga chiqamiz. Buni aytib-aytib skorslarni tushuntirib o'ting endi bir. Hozir nechiga urdingiz mana? Skorsimiz bu 14-ta. 14-talik bor. Ha? Asosan. Birinchi skors bilan ikkinchisi qo'zg'algan mana. Toshkent, bu tomonchi? Surxondaryo. Surxondaryo. Ha. Cheriz Buxoro. Hozir to'g'ri ketamiz ha biz. Bu gazetani mana ko'rsatib qo'yibdi. Yerlarni maqtayman da. Zo'r qaraydi yerga. Yo'q, yo'q. Maqtayman, yo'q, o'zimizniki ham qolishmaydi, xudoga shukr mana. Chotki. Toshkent trassasi chipitar. Qaysi? Mana, ha, mana Toshkent trassasi, Toshkentga qarab ketar ekan. Ha, bu yo'ldan. Bu qurilish hali ham bitmabdi-da, ha. Oldi mamindan yurardik-da, yurib, o, pastdan o'tib ketardik. Mos nima bo'lmasdan, bitmasdan turib. Yukimiz ancha og'irligi bor bilinadi. To'g'rimi aka? Yukimiz ha, 5 bilan mana zillab chiqilib. Joni borligi, na chakmanlar ancha joni bor. Chakmoncha yuk bilan. Bu tomon Surxondaryo mana shu. Qolgandim mana shu joyga. Ha. Toshkent yo'li, Toshkent chaqirib turadi. Ha, Toshkent yo'li. Sababi deshchi mangadan. No, aylanib tushib, bu yoqqa qarab ketadi yana, dalcha, chunar. Bu street yo'l hisoblanadi. Bu tomonga kelib-kelib chiqadi. Ha. Agar bu yo'llar bitsa, xudo xolasa juda chiroyli bo'ladi hali bu yo'llar. Qilish deyiladi-da bu. Yaxshi emas-da.
Mana shu zona slipoy zona deyiladi endi ruschaga aka. Slipoy zona mana shu deyiladi. Shu holatdan agar kichkina mashinalar tiqilib o'tsa juda ham ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkin. Albonga chiqish xato. O'zi yo'l kichkina. Моргает, моргает, дедеке. Юль ахвал нагаре. Шугина юль чанак койо бенде. Бриярам из бьёка чушады. На умашина сагады, на бумашина сагады, холлас. Ни туда, ни сюда. Камза бунгер чады. Энде хурлыш були отыптыки мана, худа холлас, а? Яхсы бу полар. Faqat biz yaxshichilik taraflarini o'ylaylik, to'g'rimi? Buni yomon, negativ tarafini o'ylamaylik. Nima dedingiz aka? Negativ tarafini o'ylasa ko'p, gap ko'p gapirsa. Endi xudo xolasa yaxshi bo'lib ketar. Bu kunlarni bizlar ham ko'rib qolaylik degan niyatlar bir gaplar bilan o'tib ketamiz endi. Shu yo'llardan xudo xolasa. Yoki faqat kelajak avlodimiz ko'radimi degan fikrlar ham bo'lib qoladi-da. Biz ham ko'rib qolaylik degan maqsadda aytdim. Yerlari juda ham tekis chiroyli qo'yibdi lekin maladiz. Nima ekkan deb o'ylaysiz aka shu yerlarga? Paxta ekishga tayyorlanyapti-da. Paxta ekin. Paxtaga uji. Uji paxta boshlanadi. Yo'q-ey. Bug'doy emasmi? Yo'q, bug'doy chiqib qolganku. Ha, bug'doylar, anu yashillar bug'doy, to'g'rimi? Manzara juda ham chiroyli. Osmon musaffo. Olg'a. Mana bular endi. Xudo xolasa shu bilan. Hali ham tugamaydi-da. Slash kimda endi bu uzunligi ham borki. Shu joyga videoni yakunlaymiz. Xudo xolasa mana. Dalsi yana videoni ko'rishda davom etinglar. Keyingi videolarda qiziqarli videolar bo'lishi kutilmoqda. Men o'yladim. Meni bu yoqqa jo'natishganiga. Trailerda yana haydayman deb o'yladimman. Lekin bu yoqda boshqa ish bor ekan. Keyin yana video davomida ko'rib o'tasizlar. Qanaqa texnika haydaydi. Mana shuni.